Lekin yurtdoshlarimiz, mana navbatdagi darvozamiz ham краска jarayonidan chiqdi. Bitani baho berib qo'yasizlar. Gitara bason deymiz buni. Hamma yoq qalinda bo'ladi bu. Umuman bir narsa aralashmaydi, chiriydigan narsa umuman aralashmaydi. Navoiyda kimgadir shunday darvozalar kerak bo'lsa, pastda nomerimizni qoldiramiz. Murojaat qilib, zakaz berishlaringiz mumkin. Garantiyasi ketaveradi buni. Qo'rqmay garantiya beraveramiz. Chunki profillar 107, eslar 108 плюсовой. Chekkalarga hurtaylangan to'liq, chiriydigan narsasi yo'q buni. Arkalar ham kesilmagan, disdan chiqarilgan. Umuman yorilishni umuman o'ylamang. Sifatiga 100% garantiya beriladi.